Salom do'stlar, sizlar bilan Nozimjon Yo'ldashev. Ushbu kichik videoda sizlarga ajoyib bir signal beradigan shablon haqida gapirmoqchiman. Nima uchun bu haqida gapirmoqchiman? Misol, meni mana shu forex sohasida ishlayotganim misol 4 yil bo'ladigan bo'lsa, 2 yil, 3 yil vaqtim o'rganishga ketgan, praktika qilish, ya'ni ish buncha yurishmasdan shunaqa bo'lganda, misol tahlil qilardik, lekin menda 100% nima bo'lmasida, ishonch komil bo'lmasda, mana shu tahlilim to'g'ri chiqadi yoki mana bunday hodisa bo'ladi deb men aniq 100% garantiya berib ayta olmaganman. Misol tahlil qilardik, tahlil qilib mana shu yerdan narx tepaga ketadimi yoki pastga ketadimi? Taxmin qilardik xolos. Xo'p, tahlil qilib nimalardir chizib, indikatorlar o'rnatib, xo'p, mana shu yerdan narx pastga ketishi mumkin deb turib taxmin qilardik, demak pastga ketadi, lekin shu yerni ham cho'chib turib biz lotni kichik olishga to'g'ri keladi. Demak, mana bu yerdan pastga ochamiz, lekin lotni kichik olishga to'g'ri keladi. Mablag'imiz ko'p bo'lsa ham, chunki bilib bo'lmaydi, birdaniga tepaga yurib ketsa, zarar qilmaslik uchun biz shu yerda kichik lotda savdo qilishga to'g'ri keladi. Albatta, shuncha paytdan beri shu hozir mana natijalarimiz juda ham zo'r. Mana natijalar videosida bemalol natijalarni ko'rishingiz mumkin. Qanaqa natija, bir oyda qancha topish mumkin, rostdan ham bir oyda $1000 topish mumkinmi, yo'qmi, bir kunda qancha topishingiz mumkin, hammasini mana har hafta oxirida obzor qilib, natijalarimiz realniy bo'lib o'tayotgan natijalarni qo'yib boramiz. Telegram gruppamizda, mana YouTube kanalida bemalol ko'rib olishingiz mumkin buni. Endi bu shablon haqida gapirishimning sababi shu yerda bilmaslikda, keyin mana bu shablon chiqdi va shablonni olib keldik. Mana xuddi mana shu holat, qarang. Bu oddiy grafikda mana ko'tarilib chiqib pastga tushishni boshlaganda mana bu yerda mana bu signal beradigan shablon. Mana ko'tarilganda bu yerda mana qizil yonishni boshladi. Demak, bu yerda selga signal hali bo'lmadi, bo'lishga ishora bo'ladi. Demakki, biz nimani bilib olyapmiz? Bu yerda 100% pastga ketish uchun signal bo'ladi. Demakki, biz mana bu yerda qo'rqib kichik lot ochgan bo'lsak, endi mana bundan tahlilimizni tekshiryapmizda, biz mana bu yerda qo'rqmasdan katta miqdorda lot ochyapmiz. Mana shu yer o'zida ochsak bo'ladi. Va biz yana bir narsa, narx-navo qayergacha tushib kelishini ham taxmin qilamiz. Mana bu yerda mana bu yergacha tusharmikin, mana bu yergacha yoki udalishga ketarmikin, qachon korreksiya boshlanarki, kallangiz g'ovlaydi. Endi mana buni desa qayergacha tushishini bilyapmiz. Demak, mana bu yerga tushsa, mana bu yergacha tushadi. Va shu yerdan korreksiya boshlanib, tepaga qarab korreksiya bo'lishi ehtimoli bor. Demakki, biz oldindan narx-navoni qayergacha tushishini ham taxmin qila olyapmiz. Mana ko'ryapsizmi? Bu nimani evaziga? Mana bu signal beradigan shablonni hisobiga. Mana bu yerdan chiroyli katta miqdorda order ochyapmiz va shu orderimiz mana 500 punkt foyda berdi va korreksiya bu yog'i keyin vaziyatga qarab ketadi. Ya'ni buni nima uchun aytyapman? Buni shuning uchun aytyapmanki, bu signal beradigan shablon, misol juda ko'pchilik bor, foreksni o'zi o'rgangan, kimdandir o'rgangan, chala o'rgangan, to'la o'rgangan yoki ishlashni to'la biladi, lekin qandaydir ishi yurishmayotgan. Yo adashib qolaveradi, yo foyda ham bo'ladi, zarar ham bo'ladi, 50 ga 50 yoki to'xtalish yoki foydasi juda ham kam. Shunaqa treyderlar uchun tavsiya qilmoqchiman buni. Yoki bizni kursimizda o'qigan, bizni shogirdimiz bo'lgan, darslarimizni olgan va yanada ishini puxtalashtirib, tezroq va yaxshiroq daromad. Misol, eng kamida sizga qancha kerak? Oyiga $1000 yetadimi? Mayli, oyiga $1000 ishlang. Oyiga $1000 ishlashingiz uchun siz kuniga $50 dan ishlashingiz kerak. Sizda hamma sharoit bo'lsa, bitta mana shu narsa kam bo'ladi xolos. Ya'ni signal beradigan shablon bu xuddi yo'l ko'rsatuvchi nima deydi? Antiradar desak bo'ladi. Misol, tezlikni oshirsangiz radar bo'lsa, radar bor yoki burilish bor yoki yo'lda bir narsa bor deb xabar berib turadigan narsa. Ya'ni radarga o'xshatish mumkin. Ya'ni mana shablon. Ya'ni bu haqda nima uchun gapiryapman? Bu haqda bu bizni ishimizni yengillashtiradi. Misol, avvallari biz ketmonni yer chopgan bo'lsak, hozir traktorda haydatamiz. Ishimiz tez va oson bo'ladi. Samarali bo'ladi. Mana natijalardan ko'rishingiz mumkin. Meni natijalarim avvallari bunaqa bo'lmagan. Bu shablonni 2019-yil boshida keltirgan bo'lsak, mana yarim yil, pashti undan ko'p vaqt o'tayotgan bo'lsa,
uni 3-4 oygacha sinadik. Undan avval buni ishlatayotganlar qanday natija olgan, rostdan foyda ko'rganmi yo'qmi surishtirdik. Rostdan ham shunday bizga bu narsani olib kelishdan oldin shunday voqea bo'lganda, bir kishi o'zbek treyderlardan, ya'ni u ayol kishi bo'lgan. Xo'sh, bitta tanishimiz unga pul berganda 20 ming bergan pul, 20 mingni bir hafta, 2 haftaga qolmasdan 34 ming qilib tashlagan. Pashti 70-80% ga ko'paytirib tashlagan. Qisqa vaqt muddat ichida. Keyin o'zi ham hayron qolgan, pul bergan odam ham bu natijaga qanday erishdi, qanday bunday savdo qilyapti, qanday bu natijalarga erishyapti. Surishtirganda uni siri mana shablon bo'lib chiqqan. Ya'ni u mana shunday signal beruvchi shablondan foydalanib qisqa vaqt ichida katta miqdorda foyda olishga erishgan. Ana undan keyin biz uni surishtirib, rostdan ham natijalarini ko'rib, u yog'ini aytib berishim shart emas. Juda ham qimmatga mana shu narsa keltirildi. Meni shunaqa odatim bor-da. Misol dars chiqarishdan oldin o'zim qancha qiynalib o'rganganim uchun to'lagan pullarimdan rozi, misol to'lagan pullarimga yarasha bilim ola olmaganim uchun yoki yetarli bilim ola olmaganim uchun odamlarning xudbinligi bor. Misol pul bersangiz ham o'sha hammasini o'rgatmaydi, sirini aytgisi kelmaydi, ovora qilib oylab oldiga borsangiz ham o'rgatmaydi. Shunaqa holatlardan qiyinchilik ko'rganim uchun mana shu narsani darslik chiqarib arzonga birinchi debyutki mana professional kursimiz 2009-yil mart oyidan sotuvga chiqdi va bundan keyin endi ortiqcha narsa o'quvchilarga kerak emas. Arzonga sifatli o'qitish yo'liga qo'ydim. Bu shablonni olib kelgandan keyin buni ham tavsiya qildim, shogirdlarga tavsiya qilishim sababi, misol o'rganding, mana darajamga yetding, xo'p. Ishlayapsan, yomon emas, yaxshi, o'rtacha ishlayapsan, lekin yanada misol velosiped turibdi, piyoda turibsan. Piyoda ketasanmi yo velosipedda yurganing yaxshimi? Ya'ni manzilga qanday borganing yaxshi? Yoki velosiped turibdi, mashina turibdi. Qaysi birda ketasan? Piyoda ketasanmi, velosipedda ketasanmi yo mashinada ketasanmi? Shundan xulosa, misol Rossiyaga mashinada, taksida ham borish mumkin. Lekin samolyotda ham borish mumkin. Samolyotda tez va oson yetasiz. Mashinada bir hafta qiynalib borasiz. Demak, bu ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Ya'ni o'zingiz tahlil qilib, qo'rqib, kichik lotni ochib, qayoqqa ketar ekan deb ikkilanib, to'g'ri chiqsa, chiqmasa-chi deb ikkilanib, tahlil qilib yurganingiz bu piyoda yurishda. Endi mana bunday tayyor signal beradigan shablon orqali ishlash, bu o'sha velosipedda yo mashinada yurgandek gap. Endi qarang. Yana bir narsani aytib o'taman. Mana bu shablon elementlari o'sha birjadagi realniy Chicago birjasi bo'lsa, o'sha realniy birjadagi holatni shunday aksini olib beradigan oynadagi gap. Xuddi kamera o'rnatib qo'yganda birjadagi holat shunday ko'rsatib beradi. Bu hech qanday oldindan signal berib, oldindan kelajakka aytib, baxshiga o'xshab bashorat qilmaydi. Bu realniy vaqtdagi voqealarni ko'rsatadi. Mana bu pastda ob'yomni ko'rsatadi, mana bu o'rtada o'zgarish nuqtalarini ko'rsatadi, mana pastda ogohlantiruvchi nuqtalar bor va undan tashqari podeskka chiziqlarni chizib ketadi va signal nuqtalari bayga, selga, tasdiqlovchi, ogohlantiruvchi. Yana bu yerda e'tibor beriladigan 10 ta elementi bor. Ya'ni shablonning har xil ko'rinishi bor. Misol buni sozlamalarni, o'sha qanday qilib sozlashlarini mini kursda shablon olganlarga tushuntiraman. Shablonning alohida 10 ta darsligi bor. O'sha darslik ko'rgandan keyin ishlashga o'tiladi. O'shanda hamma narsa tushuntirilgan. Demakki, tayyor yo'l ko'rsatuvchi narsa. Misol biz mana bu yerda tahlil qildikda, shuncha ko'tarildi, endi bayga ochsak bo'ladi deb turibman men. Misol tahlilim bo'yicha bayga ketadi deyapman. Lekin shablonga shunday qaraman, yo'q, bu yerda burilish bo'lar ekan. Demak, bayga ochim noto'g'ri bo'lar ekan. Demak, noto'g'ri tahlil qilibman deb tahlilimni tekshirib olaman. Yoki sal avval mana bu yerda selga ochaman dedim. Rostdan ham selga signal bo'ldi. Endi qancha vaqt davom etar ekan? Ikkilayapman. Qancha ushlab turar ekan? O'rgadi. Mana bundan ko'rib chiqaman. Ha, demak, mana bu yergacha kelar ekan. Demak, mana bu narx mana yergacha tushadi deb o'ylagandim men o'zim, lekin tahlil bo'yicha mana bu yerga tushar ekan. Demak, mana shu yerlarga tekshirib qo'ysam yaxshi bo'ladi. Mana ko'ryapsizmi, qancha ma'lumot beradi. Qancha nima beradi. Endi mana